İstanbul'a gelmez. O'tgan safargi videoyimga achchiq-achchiq savollar kelgan. Bir ikkitasini jahlim chiqib o'chirib ham tashladi. Mana kola. Qolgan. Erizga ham hayronman, shuncha joylarga olib boradi. Yeyotgan taomlari qanaqa qilib onasiz tomog'idan o'tadi. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilarim, hamma yaxshimi, sog'-salomatmisizlar? Men yana sizlar bilan birga. Siz hozir Feruza Rizova kanalidasiz. Kim agar yangi qo'shilgan bo'lsa, hali meni tanimasa, o'zimni tanishtirib o'taman. Meni ismim Feruza va hayotimdan mana shu YouTube kanalimda har xil video vloglar joylashtirib boraman. Bugun ham mana ajoyib videoyimni tomosha qilasizlar. Yaxshilab joylashib olib, kuzatishda davom eting. O'tgan safargi videoyimga achchiq-achchiq savollar kelgan. Bir ikkitasini jahlim chiqib o'chirib ham tashladim va bu savollarni men bugun ochiq-oydin gapirmoqchiman va barchasiga javob berish niyatidaman. Lekin juda ko'pchilik shunaqa yaxshi dershka ichidagi sof niyatlarini yozib qoldirishgan. Barcha-barchadan juda ham minnatdorman qizlar. Men ham sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Va avvalgi videodagi savollarga javob berishga tayyorman. Boshladik. Tak, mana video. Mana bu video ostida qoldirilgan savollarga javob beraman. Siz hozir mana shu videoga o'zingizning fikringizni yozib qoldirsangiz, keyingi videoda albatta sizning savolingizni ham o'qib eshittiraman. Rezuk qilamiz va kommentariyaga o'taman. 69 ta kommentariya kelgan va tez-tez men sizlarga o'qib berishga harakat qilaman. Birinchi savol qaynonamlar haqida ketdi. Bu savol qaynonam bilan aloqam yaxshi emas degandingiz. Iloji boricha aloqangizni yaxshilang. Shu yomon qaynonangizni yaxshi o'g'li bilan yashayapsiz. Men ona bo'lganim uchun buni juda yaxshi tushunaman. Erizga ham hayronman. Shuncha joylarga olib boradi. Yeyotgan taomlari qanaqa qilib onasiz tomog'idan o'tarkan. Yana siz meni noto'g'ri tushunmang. Baribir qaytar dunyo. O'g'lingiz bor ekan. Iloji boricha aloqalarni yaxshilang. Allohni roziligi uchun. Endi oxirida что yomon ma'noda tushunmasin deb Allohni ham qo'shib ketibsizlar. Hozir men buni tushuntirib berishga harakat qilaman. Men o'zimni fikrim va yozgan odam ham bu o'zini fikri. Lekin bitta narsa hozir mendan kattadirlar. Baxtli inson hech qachon mana shu gaplarni yozmagan bo'lardi. Agar hayotlaridan baxtli, mamnun bo'lganlarida, men onaman, men tushunaman, meni o'g'lim kelinim bilan mazza qilib ovqat yeyotganida qanaqa qilib o'g'limni tomog'idan shu narsalar o'tadi degan ichidagi dardini betta to'kib yozganlar mana shu narsadan demak qiynaladi bu inson. Men juda ham psixologiyani yaxshilab o'rgandim. Insonlarni aytmoqchi bo'lgan gapidan u nima demoqchi bo'lganini bilsa bo'ladi. Har bitta kommentariya yozadigan inson hamma o'zidan kelib chiqib yozadi va meni ko'rib, kelin sifatida ko'rib, meni restoranlarga borib, mazza qilib o'ynab kulib yurishimni qanaqadir ma'noda ko'ra olmasdan, hazm qila olmasdan bu narsani yozilgan. Birinchi navbatda, keyin ikkinchidan biz qaynonam bilan juda ham yaxshi munosabatlarda bo'lganmiz. Hozir ham juda ham yaxshi munosabatdamiz. Lekin qanaqadir kelishmovchiliklar, har xil tushunmovchiliklar bo'lgan biz oilamizda. Buni yo'q, unaqa biz zo'r biz deb yolg'on gapirish hojati yo'q. Men qaynonamni tushunmay qolgan holatim bo'lgan, qaynonam umuman meni tushunmay qolgan holati bo'lgan va bu
O'zbekiston sharoitida, O'zbekiston muhitida men normal holat deb ayta olaman, chunki bunaqa holat, bunaqa vaziyatlardan o'tmagan oila, qaynona kelin bo'lmasa kerak. Tushunmovchilik kelib chiqishiga ikkita taraf ham sababchi bo'ladi. Hech qachon har doim kelin ham yomon bo'lmaydi, hech qachon har doim qaynona ham yomon bo'lmaydi. Shu narsa bo'ldimi? Demak, shu narsadan qaynona ham, kelin ham dars olish kerak, ikkalasiga ham kerak bo'lsa, shunaqa narsa sodir bo'ladi insonning hayotida. Lekin men kelin bo'lib tushgan vaqtlarimda o'zimni juda ham kichkina boladek tutganman. Shuning uchun menga kichkina bolaga muomala qilganlar, urushganlar xato qilsam yoki to'g'ri ish qilsam maqtab qo'yganlar. Lekin inson o'zini katta adekvat odam deb tutsa, sizga yoningizdagi inson ham xuddi shunaqa munosabatda bo'ladi. Tak, aloqani yaxshilaydigan so'zlar uchun aytibman. Agar siz ham keliningiz bilan kelishmayotgan bo'lsangiz, demak, bu yerda keliningiz qanaqadir o'zini juda ham yosh bola deb tutayotgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun uni ichidagi holatini siz tashqaridan ko'rsatib beryapsiz, yomon ko'rib yoki qizg'anib. Keyin yana bitta juda ham hayratlanarli. Gulbahor, Imanova, Feruza, sizni ko'proq uyda o'tirgan kelinlar kuzatadi. Iltimos, uy vloglaridan bo'lsin, xob bo'ladi. Kamola Hakimova yana yozibdilar. Video ko'proq joyli. Mana Mariya Mahmudovani shogirdlari bo'laman. Sizni yaxshi ko'raman. Rahmat, juda ham xursandman, albatta. Kamola Ergashova yozibdilar. Sizni yaxshi ko'raman. Samatsenkiz baland. Samatsenkam baland bo'ldi oxirgi yillari. O'zimga bo'lgan ishonchim juda ham ortdi. O'zimga bo'lgan bahoyim baland bo'ldi. Inson zoti avvalo o'zini umuman baholash kerak emas degan fikr bor. Chunki har bitta insonni Alloh o'zi bahosini qo'yib bo'lgan. Alloh mana hamma farishtalarimdan ko'ra mana shu insonni ulug'roq qildi va shuning uchun ham shaytonni jahli chiqib hamma bu istoriyani eshitgan, mana shunaqa konfliktga bordi inson bilan. Insonning qadri juda ham baland, lekin bu narsani biz unutib qo'yamiz. Biz bilmaymiz, bilimimiz yetmas qayerdadir, lekin o'zimizni juda ham yerga urib, past baho berib, ko'p joyda juda ham yutqazib qo'yamiz. Inson, har bitta inson qadrli, har bitta insonni bahosi baland aslida. Faqat mana shu bahosi balandligini bilish bu juda ham muhim.
Yana bitta açiqqina savol kelgan. Birinchi o'qib jahlim chiqdi, lekin bu narsada insonlarning hali bilimi, tafakkuri yetishmagani uchun shu savollarni beribdi deb indamay qo'ya qoldim. Savol kelgan, Feruza, siz o'zingizni kurslaringizni sotmoqchi ekansiz. O'tgan videoda aytgandim, men Alima Oybekovnani kursida, Anvar Abdulqayyum va Maryam Mahmudovani kurslarida o'qiyapman deb. Va o'zimni onlayn kursimni, onlayn proyektimni tashkil qilyapman. Bu proyektda siz qanaqadir kasbni egasi bo'lasizmi, qanaqadir biznesingiz bo'ladimi, istalgan sohani shaxsiy brand orqali, ijtimoiy tarmoqlarda rivojlanish orqali katta daromadlarga olib chiqish yo'lini o'rgataman deb aytgandim. Men shu narsalarni o'rgandim, qanday qilishni o'zlashtirdim va buni men sizga o'zim kurslarimda taqdim etaman deganimda bitta savol kelgan menga. Feruza, Alima Oybekovna kurs sotadigan bo'lsa, ular diplomi bor, o'qigan. Siz qanaqa qilib kurs sotmoqchisiz deb savol beribdilar. Va qo'shimcha qilib yoniga bir ikkita sassiq gaplarni ham yozib ketganlar. Bu savolga mana javobim. Agar mana shu jamiyatni o'sish uchun realni natijaga chiqish uchun menda plan, bilim, hamma narsa yetarli bo'lsa, nimaga men bu bilimimni innamasdan olib o'tirishim kerak? Agar men qanaqadir bilimni o'zlashtirdim va uni bervarmasam, men Allohni nazdida to'g'ri ish qilmayotgan, o'sha bilimni qizg'anib o'tirgan hisoblanaman. Va bu shunda o'tirgan, qizg'anib o'tirgan bilimim meni kasallikka va boshqa noxush holatlarga olib kelishi mumkin. Bilimni o'zlashtirdingizmi, ishlatdingizmi, uzating. Oldingizmi bilimni, o'zlashtirdingizmi, o'zingizda sinab ko'rdingizmi, uzating. Foydalansin insonlar. Bunga diplomni hech qanaqa aloqasi yo'q. Men 5-6 yil avval Rossiyada oddiy ishchi bo'lib ishlardim. Ya'ni pekarnida ishlab ko'rdim, sotuvchi bo'lib ishlab ko'rdim, kassada ishlab ko'rdim, povar, salatchi, har xil vazifada ishlab ko'rdim va bu orqali inson katta o'zi xohlaganidek daromad qila olmasligini tushunib yetdim. Bundan avval ham bilardim, lekin o'sha vaziyat majbur qilgani uchun men mana shu etaplardan o'tdim va o'sha ishlayotgan vaqtim hamma qizlar borib kino ko'rishsa, musiqa ishchi boshqa qilishadi. Men uyga kelib qanaqa qilib men katta pul topishim mumkinligini, men bunaqa yashashga chidolmasligimni o'rganardim va o'shanda men internetda biznes molodost, ya'ni agar bilsangiz, Pyotr Osipov va Dashkinovni o'sha yoshlarni qanaqa qilib biznesda tez rivojlanish haqida seminarlari bo'lardi. O'sha seminarlarni ko'rardim soat-soatlab. Ya'ni siz yaratayotgan mahsulot ko'p insonga yetib borish yo'lini qilish kerak. Shunda siz katta daromadga chiqa olasiz. Bularni hammasini o'rgandim. Bitta ulardan keyin yana juda ko'plar chiqishdi. Biznes qanday qilib qilish kerak? Qanaqa katta daromad ijtimoiy tarmoqlar orqali shaxsiy brendini qilib qanaqa qilib katta daromadga chiqish kerak? Keyin men shundan keyin YouTube kanalimni ochdim. Uborkalar qilgan vaqtimda ham yonimda meni qanaqadir seminarlarni, zapislarini, kurslarni eshitardim to'xtovsiz, chunki bu narsa menga juda ham suv va havodek kerak bo'ldi va buni men istalgan tarafdan yo'lini qidirishni boshladim. Boshida bizning oilamizda ham juda ham ko'p yetishmovchiliklar bo'ldi, lekin mana shu narsalarni o'rganib, men o'zimni денежное мышление, ya'ni pulga bo'lgan fikrim, pul topishga bo'lgan fikrimni o'zgartirib borishim bilan hayotimiz darajasi juda ham yaxshi bo'lib borishni boshladi. Уже bunda men YouTube kanalimda videolar qilishni boshladim. Turmush o'rtog'im ham ishlari yurishni boshladi. 5-6 yil davomida to'xtovsiz men har kuni 2-3 soat kamida bo'lmasa 5 soatlab leksiya eshitardim. Ish qilganimda ham, boshqa qilganimda ham yozaman. Bilim bizga faqat o'rganib o'zingiz ishlatishingiz uchun kelmaydi. O'zingiz ishlatib foydasi bo'lgandan keyin uni taqdim qilish uchun keladi, boshqalarga ham berish uchun keladi. O'sha inson yozganlar mana bo'ldi, mana Alima Oybekovna chiqdi.
Mana endi sizga yo'l bo'lsin degan ma'noda unaqa emas, qizlajonlar, mana qaranglar. Yulduz Usmonova chiqqanda undan keyin chiqadigan qo'shiqchilar ham xuddi shu gapni aytishgan. Ular ham o'zlarini qo'shiqlarini qilishdi, ular ham xalqni nazariga tushdi, ularni ham yaxshi ko'rishdi. Undan keyingi chiqadigan insonlarga, bo'ldi sen chiqma, mana tepada shuncha Yulduz Usmonova bor, mana Munisa Rizayeva chiqdi. Munisa Rizayeva yangi chiqqan vaqtda unga ham hamma, nima bu qo'shiqmi bu? Nima qilyapsan sen vapshe deb shunaqa fikr bildirganlar ham juda ko'p bo'lgan. Lekin ana Yulduz Usmonova bor. Bo'ldi endi men harakat qilishim kerak emas degan narsa yo'q bu hayotda. Qizlar, bo'ldi Alima Oybekovnaning kurslari bor ekan, endi men umuman bilimimni bera olmayman degan narsa yo'q. Har bitta insonni o'zini beradigan tajribasi, o'zini aytadigan so'zi bor bu dunyoda. Hech qachon bitta davlatda bo'ldi mana bu inson shu professiyani egalladi, boshqa bu sohada chiqishi mumkin emas degan narsa yo'q. Yaqinda Anvar Abduqayumov seminarlarida qatnashdim, shaxsiy brand bo'yicha faoliyatda intervyu TV kanalini olib boradigan jurnalist Feruz Feruzaga gapirdilar. Masalan, men jurnalist bo'lib chiqishni boshlaganimda menga ham aytgan, "O, nima qilyapsan? Mana tepada gigantlar bor. 10-15 ta katta-katta jurnalistlar bor. Sen vapshe bu sohaga kirma. Umuman kirib avara bo'lma. Tem bo'lay, nutqingda sana tutilishlar bor. Qaysidir harflarni to'g'ri ayta olmayapsan. Jurnalistikada nima bor senga?" deb aytishgan. Lekin hozir 1 million 700 ming ta obunachilari bor. Juda ham yaxshi daromadga chiqqanlar, el orasida mashhur bo'lganlar. Shuning uchun qizlajonlar, bilaman, qadim inson boshqa darajaga o'tmoqchi bo'lganda mana shunday tortdi degan insonlar bo'ladi va menga ham shunaqa gaplarni yozishdi. Avora bo'lmang endi siz. Lekin men YouTube kanalimni endi ochgan vaqtim ham mana shu so'zlarni yozishgan. Sen avara bo'lmasan, mingtadan ko'p inson vaqti yig'almaysan deb kommentariyada shunaqa gaplar yozishgandi. Men screenshot qilib, nimaga men qila olaman? Bu mani qo'limdan keladi deb mana yildan yilga insonlar ko'payib, hozir 30 mingta inson mani kuzatadi. Bu ham YouTube'da 30 mingta inson yig'ish juda ham yaxshi natija. Ya'ni oddiy vloglar orqali Rossiyaning rinki, masalan, o'sha Pyotr Osipovlar bu narsani boshlashdi, o'rgatishdi biznes molodusda. Hozir butun Rossiyani rinki o'zini, masalan, qanaqa tajribaga ega bo'lishi vaqtgacha o'sha narsani upakovka qilib tajribalarini sotishni boshlashdi va bu normal holat va bu orqali katta daromadga chiqishni boshlashdi va mana O'zbekistonimda ham hozir bu narsa endi rivojlanib kelyapti. Hali 5-6 ta, 10 ta, 15 ta, 20 ta, mayli 30 ta, men bilmayman obshi qancha insonlar o'zlarini tajribasini, kurslarini sotishni boshlashdi va buni har bitta inson qilish kerak. Masalan, sizni kimdir o'qituvchi, o'qituvchilik bo'yicha tajribasi bor, kimdir doktor, doktorlik bo'yicha tajribasi bor, kimdir go'zallik bo'yicha insonlarni va mana shu narsa tajribasini kurs orqali insonlarga taqdim etish kerak. Bizga biror narsa kirib kelishdan oldin u Amerikada bo'ladi, keyin Rossiya egallaydi va Rossiyada zo'r natija bo'lgandan keyin уже endi keldi bu narsa O'zbekistonga va men o'tgan yildan beri bu narsani qilishni juda ham xohlayman. Qanaqa qilib oson sotish kerak bo'lgan yo'llarini men bilaman va buni taqdim etmoqchiman insonlarga. Bilimim yetarli va mani bilimim yetarli bo'ldi, endi menga kerak emas deb to'xtab qolganim yo'q. Men har doim o'rganishda, har doim bilim olishdaman va bu shunday davom etib boradi. Alima Oybekovna haqida aytadigan bo'lsam, men ularni juda ham hurmat qilaman. Hurmat qilmaganimda u insonni men kurslarini sotib olib, ularda o'qimagan bo'lardim. Men ustoz sifatida ko'raman ularni, chunki men borib o'qimoqchi, o'rganmoqchi bo'lgan ilmlarni davno olib o'rganib bo'lganlar. Borib iminna qatnashib, shuning uchun ham endi men ularni bilimlarini o'zlashtiribman, o'rganibman. Shuning uchun mani kuzatuvchilarim orasida ham tajribasi bor,
yoki qanaqadir mutaxassislikka ega bo'lgan, o'z kasbini biladigan insonlar bo'lsa, albatta meni Instagram va Telegramimga obuna bo'linglar. Tez orada kursumga start beraman va bu kursda siz o'zingizni tajribangizni qanaqa qilib insonlarga taqdim etish, o'zingizni kasbingizni mutaxassisligingizni qanaqa qilib ko'p insonlarga yetkazib borish yo'llarini hammasini o'rganasiz. Va bu usul hozirgi daromadingizni 2-10 baravar oshirish imkonini beradi. Asta-asta barcha tajribaga ega insonlar, barcha mutaxassislar bu usulni foydalanishni boshlashdi. Lekin bozor bo'shligida siz ham tez bu usullardan foydalanib, yaxshi daromadga chiqib olish uchun meni Telegram va Instagram sahifalarimga obuna bo'lib kuzatishda davom eting. Kamola Ergashova, oldingi uy ishlaringiz ko'rib, men ham ishlarimni qilardim. Yaxshi, juda ko'pchilik shunaqa deb yozibdi. Endi uy ishlarini qilyapman, lekin kamroq, chunki juda ham katta proyektlar ustida ish olib boryapman. Bu meni uborka videolarimdan ko'ra foydaliroq bo'ladi. Opajon, hayotingizda qanaqadir voqea sodir bo'ldi. Shundan keyin ancha o'zgardingiz, o'zingizni yana ham sevishga o'tdingiz. Balkim bu narsaga men avvaldan harakat qilardim. Avvaldan hammaga aytardim, что har bitta ayol, har bitta inson o'zini hurmat qilish kerak, o'zini sevish kerak. Shunda mana hayoti juda ham o'zgarib borar ekan. Mana bunaqa kumush komplektni o'zimga sovg'a qildim. Ora-orada o'zimga har xil kichik sovg'alar olib turaman. O'zim ko'nglimga qarayman. Bu narsaga kim qanday qaraydi? O'ziga sovg'a olishni bir xilla va bu nima degan gap bo'lishi mumkin. Mas odam o'ziga ham sovg'a oladimi deyish mumkin, lekin ha, men shunaqaman va buni barcha ayollarga asosan tavsiya etaman. Ba'zan o'zingizni xursand qiling, o'zingizga quloq solib, nimani xohlaysan deb savol berib turing. Sovg'alar faqat birovga taqdim etiladi degan narsa yo'q. O'zingiz ham sovg'alar olishga arziysiz. Oylik maosh yoki topayotgan daromadingizni boshlanishiga hech bo'lmasa 10%ini o'zingizga investitsiya qilishga harakat qiling. Qanaqadir anchadan beri xohlagan narsangizni oling yoki bilimingizga pul tiking. O'zlariga investitsiya qilgan insonlarning g'ayrati baland bo'ladi. Yana ham ko'proq pul topishga ishtiyoqlari bo'ladi. Aziza Aslidinova, assalomu alaykum Firzopajon, yaxshimisiz? Sizni ko'rganimdan juda xursandman. Bir ko'rishga borgim bor, sizni nasib bo'lsa inshaalloh. Niyat qildingizmi? Bu albatta amalga oshadi. Bir kun qayerdadir ko'risharmiz. Sofi yozibdilar, kutib qolamiz videolardan. Nodiraxon, salom, prosmotrlaringizni kamayib ketish sababi oldingi uborka oilaviy videolaringiz hammaga qiziq edi. Ko'pchilik shu videolarni tomosha qilishga intizor bo'lib kutardi. Hozir negadir qo'ymayapsiz debdilar. Ha, bilaman, juda ham yaxshi ko'rasizlar. Lekin endi oilaviy, kundalik videolarim bo'ladi. Uborka ozgina kamayadi. Men avvaldan havas qilardim. Nimaga boshqa davlatlarda, Turkiyada, Ozarbayjonda nimaga yordamchi olishadi, ishlatishadi ayollar uni qiynalib ishlashmaydi, mehnat qilishmaydi. Lutchi shu mehnatga ketgan vaqtini qayerdadir tozalashga ketgan vaqtini ilmga o'sishga sarflaydi deb juda ham havas qilardim va meni hayotimda ham hozir mana shunday voqealar sodir bo'lyapti. Men ko'proq vaqtimni ilmga o'sishga sarflayapman. Har kuni qiladigan ishlarimni rejasi menda oldindan bor va bu ishlardan qaysi birini qilib bo'lsam belgilab chiqaman, qaysilarini ulgura olmasam qoldiraman.
kurslarımda moliyaviy o'sish bilan birga shaxsiy yuksalish uchun ham alohida mavzular mavjud. Ya'ni har bir kunning samaradorligini oshirish, undan to'g'ri foydalanish, ong ostini yaxshi narsalarga dasturlash, meditatsiya va disiplina orqali ham hayotingizni ancha yaxshilashni o'rganasiz. Hayotim darajasini, sifatini yaxshilash uchun o'zim ham bir qancha usullardan foydalanib ko'rdim. Eng yaxshi menga yordam bergan, o'sishim uchun, rivojlanishim uchun, hayotim sifati yaxshilanish uchun foyda berganlarini men tanlab oldim va buni sizga ham foydasi tegishi uchun kurslarimda birlashtirdim. Ahmadjon 14-15. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Shu kommentni o'qiyotganingizda juda go'zalsiz. Men opangizman, xafa bo'lmaysiz. Nega boshqa farzand ko'rmayapsizlar? Savolim noo'rin bo'lsa, ming bora uzr. Men ko'p farzandlarni ko'pini yaxshi ko'rganim uchun hammaga shuni tilayman. Rahmat, juda ham xursandman bu savollardan. Mana kommentariyam bambillab ketgan. Qachon kirsam, albatta mana shu savol bo'ladi. Nimaga? Yoki homiladormisiz, homiladormisiz deb savol berishadi yoki nimaga farzand ko'rmayapsiz deb savollar berishadi. Birinchi farzandim tug'ilgandan keyin 5 yilgacha saqlandim. Chunki chet davlatida, Rossiyada edik va etta farzand ko'rishni xohlamadim. Lekin 3-4 yildan beri O'zbekistonda biz, inshaalloh Allohdan so'raymiz. Bu qolsa sizlarga xabarni aytaman. Toshkentdaligimda doim sizni kuzatardim. Hozir Amerikadan ko'ryapman va qanday ajoyib. Green card hozir o'ynalyapti. Biz ham ertaga o'ynasak kerak. Nilfar Gul yozibdilar. Go'zal singlim, qalaysiz? Shu tuflichali atirni hidi qanaqa ekan? Men ham olaman deb niyat qilganman. Keyin nomi nima ekan? Har safar magazinda ko'rgandim. Rossiyada 2 safardan beri yo'q debdilar. Tuflichali atirimni olgan vaqtim hidini yoqtirgandim. To'g'risi hozir hidini yoqtirmay qolganman va aynan mana shu bardovi rangidan tavsiya qilmayman. Balki endi hammaning fikri har xil, sizga yoqsa hidlab ko'rib oling. Unchalik yoqtirmadi. Hasanova, Xitoydan narsalar zakaz qilishni o'rgating. Vaqtim yo'q debsiz. Shu haqida bitta video qiling yoki biz muxlislaringizdan qizg'onyapsizmi o'rgatishni debdilar. Yo'q, hech ham qizg'onmayman. Mani kontent planimga to'g'ri kelmaydi, lekin videolarim orasida mayli ko'rsatib tushuncha berib ketaman. Lekin YouTube'da qilayotibdi-ku, qanday nima knopkani bosish kerakligi hammasi o'rgatilgan, tekin videolar turibdi qizlajonda. YouTube'ga kirib, Xitoydan tovar zakaz qilish deb yozamiz va hamma narsani bilib olsak bo'ladi. Qarang qanchalik terlab ketibman treningovkadan keyin. Ham suv sadim, suvimga ozgina limon sop qo'yaman, chunki bu juda ham foydali. Yuz qo'llarimni yuvib, endi montaj qilishni boshlayman. Mana videoga qancha vaqtim ketadi. Har bitta videoni montaj qilishga shuning uchun layklab bosinglar qizlar, mehnatimni qadrlab. Erizga ham hayronman, shuncha joylarga olib boradi. Yeyotgan taomlari qanaqa qilib onasiz tomog'idan o'tadi. Noto'g'ri fikrlash, noto'g'ri o'ylash inson farzandini katta qilib, bo'ldi uni katta hayotga qo'yib yuborish kerak. Bu gap farzandini mana shunday qo'yib yubora olmayotgan onalar bu gaplarni gapiradi. Farzandingiz Allohning bandasi, sizga tegishli, sizning shaxsiy mulkingiz emas. U inson, u shaxs. Faqat uni bu dunyoga kelishida ishtirok etdingiz. Mana farzandim hozirdan tasavvur qilaman, o'g'lim bor. Inshaalloh turmush qurib, oilasi bilan baxtli yashashini hozirdan ko'ra olaman. Shuning uchun farzand katta qiladiganda kichkinaligidan bu qiz bo'lsa, bironi turmush o'rtog'i, ayoli, boshqa uyga ketadigan inson, o'g'il bo'lsa ham buni erta ayoli bo'ladi.
ular bitta oila bo'ladi deb tasavvur qila olish kerak har bitta ona. Shunda erta kelin kelganda shu narsaga tayyor bo'lasiz. Ha. Har qanday farzand onasiz ovqat tomog'idan o'tadi. Bu bor narsa, bu tabiiy. Alloh shunaqa qilib yaratgan har bir insonni. Mana shu gapni yozadigan ayolni onangizsiz tomog'ingizdan ovqat o'tadimi sizni? Qanaqa qilib onasiz siz ovqatlanyapsiz? Har doim sizni onangiz yoningizda bo'lmaydi-ku. Har safar ovqat yeganda bitta onangiz, bitta siz ovqatlanmaysiz-ku. Keng ko'z bilan qarash kerak dunyoga. Bunaqa tor doira qizg'anib, bu farzand meniki deb qaraydigan onalar mana shunaqa gaplarni gapiradi. Qanday qilib mansiz farzandim bordi, qayerdadir o'ynadi, kuldi xotini bilan. Mansiz a degan narsa keladi. Mani qaynonamda unaqa narsa yo'q. Bemalol erim bilan xohlagan joyimizda aylanib, yeb ichib o'ynab kulsak ham faqat xursand bo'ladilar. Boshqa onalar ham mana shunday qila olishi kerak. Hozir bu gaplarni yozadigan ayol ona farzandini katta qilayotganda ko'p narsadan o'zini qaytargan. Masalan, uni ham yaxshi ovqatlar yegisi kelgan bo'lsa, farzandimga berish bo'ldi. Mana shu ovqat deganimcha farzandimga bir kiyim olay, bir narsa qilay. O'ziga hech qachon tatitmagan, o'zi xursand bo'lmagan o'sha kunidan pul topib o'ziga sarflamagan, vaqtini o'ziga sarflolmagan, hammasini bolasiga sarflagan, erta men bolamdan bu narsalarni qaytarib olaman deb hammasini qarzga bergan. Shuning uchun hozir mana shunaqa o'ylaydi. Bo'ldi, men hamma narsani farzandimga qildim va endi bolam menga qaytarish kerak. Nimaga endi u ayoliga qiladi? Manku hamma narsamdan voz kechib bu bolamni katta qilgan manku deb o'ylaydi. Mana shuning uchun bu narsa hozir mana yosh men o'zim qatori kelinlarga, ayollarga mana oyna bo'lishini xohlayman mana shu gaplar. Faqat hamma narsani boricha farzandingizga berishga harakat qiling. O'zingizga ham arziting, o'zingizni loyiq ko'ring, yaxshi ovqatlarni yeb, ichib turmush o'rtog'ingiz bilan mazza qilib yashang. Chunki erta farzandingiz katta bo'lsa, siz turmush o'rtog'ingiz bilan mana shunda yashamagansiz, xursand bo'lib, mazza qilib ovqatlanmagansiz, aylanmagansiz, erta keliningizni ham qo'ymaysiz. Bunaqa qilib o'ynab kulib ovqatlanishiga. Bu juda ham xato fikr. Umuman bu gaplarni hech qaysiga qo'shilmayman. Mani farzandim ham ilohim katta bo'lib xotini bilan mazza qilib o'ynab kulib baxtli yashasin bu hayotga. Farzandim shuning uchun keldi. Yana siz mani noto'g'ri tushunmang. Baribir qaytar dunyo o'g'lingiz bor ekan, iloji boricha aloqalarni yaxshilang Allohning roziligi uchun ham. Alloh avvalo nimadan rozi bo'ladi? Allohning roziligi uchun men kerakli ishlarni qilyapman. Men hozir beriladigan savol, bu yerda yoziladigan ichi g'arazliklarni Allohga umuman aloqasi yo'q. Siz farzandingizni keliningiz bilan o'ynab, kulib, baxtli yashashini ko'ra olmayapsiz. Siz shu yerda Allohning roziligini o'ylashingiz kerak. Dilfuza Mirzayeva, lekin kiyimlaringiz juda yarashadi o'zingizga. Men yomon ma'noda emas, bir xillikni yoqtirmayman deb aytganingizga aytgandim. Uzr, tabiatdan paxta qo'ya olmayman, rostgo'ylik qilib qo'yaman. Uzr debdilar. Bular o'tgan safar bir xillikni yomon ko'rasiz, lekin bir xil kiyim kiyasiz degan qizning kommentlari bo'lsa kerak, hech qisi yo'q. Tak, Xadija Zakirovna
Toshkentga kelibsiz, masjidda oldida meni mahalla mehmonga kirmabsiz debdilar. Inshaalloh nasib qilsa boshqa safar kiraman. Go'zal Salohiddin va boshqa blogerlardan ko'ra sizni negadir yaxshi ko'raman. Rahmat. Hamma insonni tortib turadigan narsasi bo'ladi-da o'zi. Ko'proq motivatsion, uy ishlari uborkalab qo'ying debdilar. Mana shu narsani agar kimdir qilmoqchi bo'lsa, qizlar uborka videolar polni faqat uborka videolar qo'yib boringlar. Chunki talab juda ko'p ekanda, bizda mana shu narsalar kam video. Agar uborka videoni boshlasalaring, endi mana shu temada zo'r uchib ketadi videolaring, prosmotrlari yaxshi bo'lib ketadi. Tavsiya qilaman, bu mana tavsiyam. Mani kuzatuvchilarim ichida menga o'xshab YouTube'ga video qo'yishni xohlaydiganlar ham bo'lishi mumkin. Siz uchun mana shunaqa narsani tavsiya qilaman. Narziyeva Nikora. Salom, yaxshimisiz? Zamonaviy ayolsiz. Sizga mashinangiz yo'q, bo'lishini xohlamaysizmi? Rejangizni sotib olish bormi? Ha, albatta sotib olish bor, inshaalloh. Balkim 2024-yil mashina haydab qolarman. Alloh nasib etsa niyatim bor. Bunga kirishganman hozir uje 10 kundan beri mashina haydashni o'rganyapman va anchagina yaxshi qo'lim kelishib qoldi. Ayol faqat o'ziga aro bergani bilan hurmat topmaydi. Uni shirin so'zligi, o'zini chiroyli xulqi bilan bolalarini tarbiya qilishi o'zidan o'zi hurmat qiladi. Hamma narsa o'ziga aro berishga bog'liq yo'q deb yozibdilar. To'ppa to'g'ri. Hech kim hamma narsa o'ziga aro berishga bog'liq demayapti betta. Ozgina bo'lsa ham o'zlariga e'tibor berish kerak betta. Faqat aro berib manda o'tirsin deyilmayapti. Keyin qamrovda qaraymiz. O'zini parvarish qilgan inson o'zini hurmat qilgan inson hisoblanadi. Va siz o'zini parvarish qilgan inson yonida boshqacha muomala qilasiz u insonga. O'zini parvarish qilmagan inson yonida unga boshqacha muomala qilasiz. Mana shundan bilinadi inson o'zini hurmat qiladimi, yo'qmi. Va yaxshi munosabatni xohlasangiz, birinchi yaxshi munosabatni o'zingizga qiling, o'zingizni parvarish qiling, o'zingizni o'sishingizga vaqt sarflang. Degan ma'noda video qo'yilgan. Ey! Hamma narsani chalkashtirib tashlamanglar qizlar. Salom, tez-tez video qo'ying. Xo'p bo'ladi, asallarim. Maftuna Maftuna yozibdilar. Assalomu alaykum. Men Xorazmdan Maftunaman. Vloglaringizni kuzatib boraman. Uy tutish, uborka qilish, yuzni to'g'ri parvarish qilish haqidagi vloglaringiz yoqadi. Rahmat, juda ham xursandman. Kingi yana noma'lum akkauntdan yozilgan. Men sizni yaxshi ko'rib kuzatardim, lekin anchadan beri ko'rinmay qoldingiz. Endi tez-tez video chiqarsangiz, kuzataman. Ishlaringizga omad. Rahmat. Albatta, mana videolarim tezlashibdi. O'tgan safargi videoni ham prosmotrlar uje normalni bo'lib qoldi, ancha joyiga kelib qoldi. Ruhshona, assalomu alaykum, Feruza opa, yaxshimisiz? Yaxshi yuribsizmi? Bizani unaqa sog'intirib tashlamang. Tez-tez vloglar kutib qolamiz. Xo'p bo'ladi. Azim va Farida, videolaringizni intiqib ko'raman. Kam-kam qo'yasiz videolarni debdilar. Endi tezlashtiramiz. Shunchalik talab ko'p ekan. Tez-tez video qilishga harakat qilaman. Videolarda qarindoshlaringiz haqida ham gapiring deb so'rashadi. Mana uchta xolam, 3ta tog'am bor va biz yig'ilganimizda juda ham ko'payib ketamiz. Ya'ni har bitta xonadondan bitta, ikkitadan odam kelganda ham uzun katta dasturxon qilib joy qilish kerak bo'ladi. Tez-tez yig'ilib turishni yaxshi ko'rishadi xolalarim. Juda ham mehmon do'stlar.
Appa singilli tez-tez bir-birlarini sog'inib qolishadi. Bugun esa o'rtancha xolam, ya'ni Habiba xolam Ehson dasturxonini yozganlar, chunki yaqinda pochcham bilan birga umra ziyoratlaridan qaytdilar. Bugun juda ham xursandman, chunki umra safariga borishni niyat qilganmiz. Inshaalloh biz qarindoshlarimizdan birinchi bo'lib Habiba xolam bilan pochcham ketdilar. Ziyoratda yurgan vaqtlari ham telefon qilib, mana ziyoratlarni qildim, Makkalarni aylandim deb aytsalar shunaqa hayajonlanib ketardim. Voy, muncha zo'r. Allohim bizga ham yuqsin, yuqsin, nasib etsin. Alloh o'sha tilaga borib qadamlarimiz yetishi deb shunaqa qandaydir hayajonlanib ketardim. Ayniqsa xolam borib kelganlaridan keyin ayamni o'barsam deb juda ham qattiq Allohdan so'radim, niyat qildim. Bugun juda ham ko'p duolar o'qildi. Men ham o'zim niyatlarimni aytdim. Keyin zamzam suvidan tarqatildi. Mana tarqatinglar. Ichib-ichib beringlar. Kristal çala bo'ladi-da. Endir. Anonaqa o'shatdi, o'sha nima o'shaladi. Meva chalada. Да, вижу, вижу, вижу. Да. Это, наверное, волна, да? Может, да. И волны жидкие. Или первые. Вода сильно прибавится миллион лет по старым. Будет очень гигантский волна. Будет все затопить просто, понимаешь? Да. Волна. Игорь Горб, ты очень сын, бля? Мама. Мама, бля, чур варили, там масли. Игорь Горб. Горб. Голуб, бля. Zo'r uchdi-da, Imro, manga qara. Yana kelyapti-da. Yana qaytamasak-da. Shu gulchalardanmi? Смотри, какие миленькие они. Вот это особенно очень красивые. Да. Yana noma'lum account. Salom Feruza, yaxshimisiz? Videolaringiz juda ham yoqadi. Ko'proq chiqarib turing. Soch kestirganingiz sizga juda yarashibdi. Rahmat. Go'zal Salohiddin va yozibdilar. Feruza, yaxshimisiz? Juda ham chiroyli bo'lib ketibsiz. Rahmat. Mana har bitta inson kimdadir nimani ko'rsa, demak o'sha narsa o'zida bo'lyapti, o'zida bor. Kimdir chiroyli bo'lganini ko'ryapsizmi, demak o'sha narsa sizda ham bor. Agar sizning ichingizda nafrat, yomonlik bo'lsa, siz uni chiroyli bo'lganini ko'ra olmaysiz.
Shuning uchun yozadigan gaplari har bitta insonni aslida o'ziga tegishli bo'ladi. Telefoningda qo'shnixonaga olib borib kelaver. Uyda yolg'iz degan kino bor-ku. Shaqalar. O'shandagi mashinaga o'xshagan mashina bo'ladi. Agar buni sxemalarini so'rayman desang, Xitoyda tayyor chiqyapti, AliExpressdan sotib olsang bo'ladi. Bo'lmasa o'zing yasasang ham bo'laveradi, mana shtekerlarni bemalol yasolar. Mana 3 ta format bor-ku nima? 3G. Uchinchi O'g'limni parkka o'bargandim aylantirishga. Hozir videolarni ko'rib, chiqib montaj qilayotgan jarayonimda o'zim ham rosa kulgim keldi. Boys chalaga o'tirib olib biz ham rosa aylandik. Narziyeva Nigora, siz sizrazi menda ham bo'lmagan hech narsa keyinchalik bo'lgan deyapsiz. Qanday qilib erkin bo'lib erizdi ham shu narsalarga ko'ndirgansiz? Buni qanday qilgansiz? Shunga ham javob ayting iltimos. Erkinligingiz bor, shuni nazarda tutyapman. Ko'p ayollar erlari rashkdan erkin qo'yib qo'ymaydi. Misol uchun meni erim g'irt rashkchi. Shu tomonlama erkin emasman. Menimcha ko'p ayollarni erlari ham shunaqa bo'lsa kerak. Erkinlik bir o'zi ko'chaga chiqishiga, qayoqqadir borishiga qo'ymaydi. Bu boshqa ayollarda ayollarga ham qiziq deb o'ylayman. Javob uchun oldindan rahmat. Va shu kommentga yana bitta Gulbahor Imanova yozganlar. To'g'ri gapingiz. Meni ham turmush o'rtog'im o'zimni hech qayerga yubormaydilar. O'tirish kichigohida zanjirlab qo'ying deb xafa bo'laman. Bir yildan beri juda zerkaman. Erkinlik mavzusida ha, turmush o'rtog'im boshida emas, mana bunaqa bo'lgan. Turmush qurganimdan keyin erkin munosabat bor, chiqaver, unaqa qilaver, bunaqa qilaver deb erkin munosabatda bo'lardilar, lekin Rossiyaga ketdilar ishlashga, men uyda qoldim va qolgan vaqtim telefonda turib, hech qayerga chiqmaysan, darvozani oldidan mana shu darvozadan tashqariga chiqmaysan daje deb shunchalik qattiq bloklagan vaqti ham bo'lgan. Birinchidan, sizni oldingizdagi to'siqlarni o'zingiz hosil qilasiz, sizning miyangizda hosil bo'ladi. Siz o'zingiz fikringiz ichingizda shu narsa bo'lsa, turmush o'rtog'ingiz orqali bu sizga yana yuzaga chiqadi. Yaqin insonlaringiz orqali bu narsa ko'rsatilib beriladi. Bu narsalar kichkinaligimizda miyamizga singdirilgan ustanovkalar, masalan, kimnidir ko'ribsiz, hayotida shu turmush o'rtog'i ruxsat bermayapti, ayol chiqalmayapti, qiynalayapti. Va o'sha narsani siz modelni o'zingizga olgan bo'lishingiz mumkin. Mana men qanaqa qilib turmush o'rtog'imdan ruxsat olishni, ko'ndirishni o'rganganman.
Turmush o'rtog'im qizlar yig'ilib deganda, o'sha yerga borsam maylimi degan savolga turmush o'rtog'ingiz yo'q deb javob beradi. Mana savolni o'zi noto'g'ri qo'yilib, sizni miyingizda yo'q degan javobni olishga tayyorsiz bu holatda. Bunaqa savol berilmas kerak. Turmush o'rtog'ingizga erim qizlar yig'ilib degan, ertaga o'sha yerga boraman desiz, ha, qancha pul kerak deb savol beraman. Haqiqatda mana shu ma'noda bo'lgan savolni o'zgartirish kerak. Turmush o'rtog'ingizga bo'lgan savolni o'zgartirasiz va mana sizlarga qanaqa oson yechim berdim. Demak, maylimi deb so'ramasdan qilmoqchiman, bormoqchiman deb gapirasiz. Katta inson deb shaxs sifatida gapirasiz. Shunda shunaqa javob olasiz. A, bolalarga o'xshab maylimi deb gapirsangiz, yo'q deyishadi. Shahruza Mamurjonova, assalomu alaykum Feruza opa, yaxshimisiz? Instagramingiz bormi? Ha, Instagramim bor. Kommentda Instagramimni qoldiraman qizlar. O'tib obuna bo'linglar. Uje etta ham mani videolarim ancha popularni bo'lish boshladi. Yaqindagina ochdim, lekin bitta videoim 340 mingta prosmotr bo'ldi. Juda ham xursandman. Va 2 mingta inson mani kuzatishni boshladi. Почему вы ещё похожи на мальчику? Qusgan naqachani qo'yibdilar, smayl kichanim yaxshimas. Men ayolman, ayol kishiga o'xshayman-ku. Go'zal Salohiddin, Feruza xo'jayiningiz bilan endi yarashmaysizmi? Uzr so'raganim uchun bu savollarga уже 2 marta javob berdim. Men turmush o'rtog'im bilan yashayapman, yarashganman. Feruza pa, ko'rinmay ketdingiz. Shettaman. Farhod Normatov, qayerda o'qigansiz? 6-o'rta maktabda o'qiganman, Jizzaxda, keyin yengil sanoat kollejida o'qiganman. Mahliyo Egam Nazarova, siz ham psixolog bo'lasizmi endi deb yozibdilar. Ah, men psixolog emasman, lekin psixologiyani o'zim uchun o'rganganman. Mani hayotimda juda ham asqotdi. Nimaga bu narsani men kirdim, men o'rgandim, chunki menga bu narsa kerak edi. Men qiynalib, hech qaytdan yechim topa olmagan holatimda mana shu joydan yechim topdim, hayotim yaxshilandi. Yana o'sha savol, eriz bilan yarashdingizmi? Ha. Chunki o'zingiz aktivmasiz deb yozibdilar. Ha, aktiv bo'lmaganim uchun prosmotrlar kamayib ketganda, aktiv bo'lmaganim ham o'zini sabablari bor. Voy, bormisiz? Nega buncha yo'q bo'lib ketdingiz? Borman, Instagramda yo'qsiz. Feruza Riza deb yozinglar, сразу Instagramda chiqadi. Obuna bo'linglar. Sizlarni kutaman, mana sodiq obunachilarim, YouTube'dan kuzatuvchi barcha insonlarni men Instagramimga taklif qilaman. Chunki Instagramda endi har kuni storiyalar joylayman. Har kuni siz mani ko'rasiz. YouTube'da 3-4 kunda haftada bir qo'ysam video, Instagramda har kuni borman. Zulxumor Ahmedova, sizni yo'qotib qo'ydim. Yoki o'zingiz yo'q bo'lib ketdingiz. Ko'rganimdan xursandman deb tilaman. Borman, yo'qotib qo'yganlar mana asta-asta topishadi endi. Ahmedova yozibdilar. Feruza, yaxshimisiz, bormisiz? Hammasi yaxshi, Allohga shukr. Hazilakam narsani boshingizdan o'tkazdingizmi? O'tib ketdi. Xo'sh, endi gap kallasi, siz ham psixolog bo'lasizmi? Endi motivator bo'lasizmi debdilar. Savolga uncha tushunmadim. O'zi hazilakam narsalarni boshidan o'tkazgan insonlar psixolog bo'ladi va motivator bo'ladi, lekin men psixologa motivator ham bo'lish niyatim yo'q. Men hozir o'qib o'rgangan narsam, har bitta inson qaysi kasbda bo'lishdan qat'iy nazar, qanaqa biznesda shug'ullanayotgan bo'lishdan qat'iy nazar, ijtimoiy tarmoqlar orqali daromadini oshirish yo'llarini o'rgatmoqchiman. Katta pul topish uchun ota-onani duosini olish kerak. Ana shunda harakat qilmasangiz ham pulingizda baraka bo'ladi. Bu sinalgan uslub. Juda ham yaxshi, albatta baraka bo'ladi. Lekin harakat qilmasa, o'tirsa, menimcha pul kelmaydi. Sandan harakat, mandan baraka degan Alloh ham duolarni ham olamiz, harakat ham qilamiz. Bugun ham
hamma plandagi ishlar bajarildi va yurishga chiqdik o'g'lim bilan. Mana progulka. Jonli efirni albatta ko'ringlar. Juda zo'r narsalar haqida gapirdim. Qanaqadir fikrlaringiz bo'lsa, kommentariyada qoldiring. Barcha fikrlarni o'qib, keyingi video orqali men o'sha savollarga javob berishga harakat qilaman. Armatura qani? Mana bu ham maydon. Olamiz mana. Kattalarni qo'yib qo'ysa, keyin maydon bo'ladi. Shuni qo'yaveringda, kattasi mana yig'inda bo'ladi. Mana bu bir ikki uraverdi. Jansin deb qo'y. Yo'q deyman mana. Yo'q, mana qisqa bo'lmadi. Mana bu qisqa. Круто она вышла. Вот что ты пила, Имран, покажи. Не делай так. Я просто пробую. Салам, салам, хамма, я бугун про мой эфирм курген ля борма. Хале йохта мыслеге. Hamma eng zo'r kerakli narsalar bilan bo'lishdim. Albatta ko'ringlar, ko'rmagan bo'lsalaring. Toshkentga borganingizda eringiz onangizni ovozsa bo'lardi. Eringizga ham qoyil qolmadim deb erim mirrosa burab opsiladi. Mana turmush o'rtog'im onalariga juda ham mehribon. Xohlagan narsalarini ya'ni onalari xohlagan narsalarni qilib berishga harakat qiladi. Buni men misol uchun har doim sizlarga mana turmush o'rtog'im onasiga tilla berdi, gul berdi, aylantirib keldi deb sizlarga men hammasini ayta olmayman, lekin bitta farzand qilish kerak bo'lgan hamma yaxshiliklarni qilishga harakat qiladi onasiga har doim. Bu savol ham kelini bilan o'g'lini mazza qilib Toshkentda aylanib kelishiga qo'yib bera olmaydigan, hazm qila olmaydigan, ko'ra olmaydigan insonga tegishli savol. Bunaqa savollar yozgan insonlar kelini bilan konkurentsiyaga kirishib ketgan. Ya'ni o'g'lim mana obaradi, nimaga san obaradi, unaqa emas. Kelinni o'zini o'rni bor, u ayol, u o'sha erkakni ayoli, ayoliga ham chiroyli joylarga aylantirish kerak. Ayolini obormasa kim oboradi o'sha ayolni? Toshkentga aylantirishga yo qaysi restoranlarga qo'shnisi kelib, boshqa birov kelib obarmaydi-ku. Erkak kishining vazifasi ayolini oboradi restoranga, Toshkentga oboradi. Onasiga ham qiladi mana turmush o'rtog'im, onalarni ham Samarqandlarga singillarini oborib aylantirib yoki har xil restoranlardan ovqatlar zakaz qilib, mazza qilib yeb o'tirishadi, mazza qilib. Bu narsa umuman xullas. Videoni mazza qilib ko'rib bo'lgan bo'lsalaring, like bosish eslaringdan chiqmasin, qizlar jonlar. Yana keyingi videolarda ko'rishguncha siz bilan Feroza bo'ldi. Paka.